Allohga tavakkul va Allohga bog'lanishning turli yo'llari bor. Ammo inson musibatga tushib qolganida haqiqatan ham tavhid mohiyatini tushunadi. Toshkentlik jurnalist birodarimiz tomonidan aytib berilgan bir hikoya bunga yaqqol misol bo'la oladi. Keling, ushbu voqeani uning o'zidan tinglaylik. 90-yillarning oxirlari edi. Men Mustaqillik maydoni tarafdagi markaziy nashrlardan birida ishlardim. Endi gazeta sahifalarida maqolalarim chiqayotgan onlar edi. Nomimni gazetada ko'rganimda o'zimni qo'yarga joy topa olmaganim uchunmi, ko'pincha kechki navbatchilikka ham qolardim. Bir kuni ana shunday navbatchilik tugagach soatga qaradim. Gazetani tungi soat 2:00 yotdik. Tabiiyki, uyim nashriyotdan ancha olis bo'lgani uchun metro yuradigan vaqtgacha navbatchilar xonasida qolishim kerak edi. Ammo nimagadir sekin ko'chaga chiqib uyga qaytishga qaror qildim. Toshkent ko'chalari yorug', Xudoning yordamida yetib olaman deb yo'lga tushdim. Uyimizning oldida kattakon jarlik o'tgan. Ana shu jarlik bo'yiga yetib qolganimda, aniqroq uyimizga 1 km masofa qolganida yo'lda ikkita yigit o'tirganini ko'rdim. İçimden bir nima o'tdi. Ammo Xudoga tavakkal dedim-da, ularning oldidan o'ta boshladim. Haligi ikkovlon asta o'rnidan turdi. Orqamdan yo'lga tushdi. Men hech narsani sezmagandek yo'limda davom etaverdim. Shunda ularning biri, "Ho, og'ayna, sigaret bormi?" dedi. Men tabiiyki yo'q degan javobni berdim. Ularning niyati buzuq edi. Yarim yo'lga yetganimizda hammamiz to'xtadik. Notanish yo'lchilar menga o'zlarini tanishtirishdi. Ma'lum bo'lishicha, ularning biri kechqurun ko'chaga chiqishi taqiqlangan bezorilardan biri ekan. Buni u menga faxr bilan aytdi. Qandaydir hujjatlarni pesh qilish asnosida kurtkasining ichida pichoq borligini ham ko'rsatib o'tib ketdi. Men hammasini tushundim. Ularning maqsadi meni tunash. Endi bu yo'ni eshiting. O'sha kuni oylik olgan edim. Kurtkam ham ancha qimmat kiyim hisoblanardi o'sha paytda. Xullas, yigitlar menga o'z maqsadlarini ayta boshlashdi. Xo'sh, og'ayni, nima qilib tunda yuribsan? Ishdan qaytayapman. Ishdan qaytayapman? Nima, sen yosh bolamisan? Bunaqa paytda ko'chada yolg'iz yurib bo'lmasligini bilmaysanmi? Shama qildi bittasi. Mezorlarning shu birgina savoli meni tetiklashtirib yubordi. Allohga qasamki, bunaqa paytda yolg'iz yurib bo'lmasligini bilmaysanmi degan savol berilmaganda, men o'zimga kela olarmidim yoki yo'qmi, Xudo biladi. Miyamga ajoyib bir fikr keldi va haligi o'zicha dunyoni zabt etgan jahongir misoli tirjayib turgan yigitga qarata, "Kim aytdi sizlarga meni yolg'iz deb? Men yolg'iz emasman," dedim. Ular tabiiyki, "Xo'sh, kim bilansan bo'lmasa," deyishdi. "Men Alloh bilanman," dedim. Mana shu javobim haligi tungi bezorlarni bir-biriga qaratib qo'ydi. Vaqtni g'animat bilib, so'zimda davom etdim. "Alloh men bilan" degan so'z sizlarni ajablantiryaptimi? Nima, sizlar Xudoga ishonmaysizlarmi? Ishonamiz, ammo..." Ammodan keyingi javob yo'q edi. Yigitlarning ahvoli tang bo'lib qoldi. Haqiqatan ham u yoq bu yoqdan din xabarini eshitishganmi? Javob berishda ehtiyotkorlik bilan gapirishdi. Biroq kechki 9:00 keyin shaharda yurish taqiqlangan bezori baribir o'zinikida turib oldi. "To'xta, o'zingcha chiroyli so'zlaring bilan bizni orqaga qaytib ketadi deb o'ylaysanmi? Xo'sh, qo'lingdan nima keladi?" Menga bu gap juda og'ir botdi. Chunki o'sha lahzada nimagadir men bu ikki o'g'londan rosti kamiga umuman qo'rqmasdim. Hammasini qalban Allohga tashlab qo'ygandim. Shuning uchun ham ularning ko'ziga tik qarab javoblarimni shartta-shartta berib tashladim. Qo'limdan biror narsa keladi demayman-u, ammo sizlarga bir nozik xabarni yetkazib qo'ymoqchiman. Sizlar meni qo'rqqanidan Allohning nomini tilga oldi desalaring xato qilasizlar. Chunki sizlar ishonasizlarmi, yo'qmi, hammasini Alloh taolo ko'rib turibdi. Bu voqea nima bilan tugashini bilmadim, ammo shunisi aniqki, Alloh xohlagandan boshqasi bo'lmaydi. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Agar sizlar meni bir narsa qilishlaring yozilgan bo'lsa, mening qo'limdan hech qanday qarshilik ko'rsatish kelmaydi. Ammo agar Alloh meni uyga eson-omon yetib olishimni istagan bo'lsa, sizlarning qo'lingizdan hech vaqo kelmaydi. Qizig'i shundaki, bir kuni baribir uchrashamiz va hammasi uchun kelishmagunimizcha birortamizning oyog'imiz qimirlamaydi. Ya'ni, endi nima qilmoqchi bo'lsalaring, qilaveringlar. Mana shu oxirgi kalimalar haddan tashqari ishonchli chiqqanidan sheriklarining biri, "Qo'ya qol, ketdik," dedi. Do'stining bu holatidan achingan bezori, "Yo'q," dedi. "Agar haqiqatan ham Xudo buni saqlamoqchi ekan, ko'ramiz, karomatini ko'rsatsin." Bezorilarning biri kurtkamni tortishga, ikkinchisi qo'limdan ushlashga kirishdi. Imkon qadar qarshilik ko'rsatishni boshlagandimki, orqadan kimdirning "Hoy, nima qilyapsanlar?" degan ovozi eshitildi. Hammamiz jar tomonga qaradik. Yaqindagina u yerda hech kim yo'q edi. Birdan bir militsiya xodimi paydo bo'ldi.
Abjirgina, bo'yi past xodimning tashrifi bezorilarni sarosimaga solib qo'ydi. O'z-o'zidan kelib qolgan mehmon mendan nima bo'layotganini so'radi. Men nimagadir hali yigitlarni sotishni istamadim-da, bular bilan birga qaytyapman dedim. Militsiya xodimi hammamizni jar bo'yidagi uylardan biriga olib ketdi. Yo'lda haligi ashaddiy bezori o'zicha unga qarshilik ko'rsatdi, ammo militsioner abjir harakatlari bilan uni osongina yerga yotqizdi va "Uka, o'zingni bosib ol, indamaygina men aytganni qil" dedi. Men bo'layotgan voqealarni to'la-to'kis idrok qilmasimdan haligi aka menga ruxsat berdi. "Ketaver, senda ayb yo'q, men bular bilan o'zim gaplashib olaman." Men deyarli uyimga yaqinlashib qolgan edim. Tungi sheriklarimni militsiya xodimiga topshirib uyga ravona bo'ldim. Keyin ertasiga postlarni izladim. Tanish militsiya xodimlaridan meni bezorilarning hamlasidan qutqargan qo'riqchini so'rab surishtirdim. Biroq uni topishning iloji bo'lmadi. Haligacha o'ylayman, ehtimol u odam bo'lmagandir. Hikoyani bizga aytib bergan birodarning ehtimol deb ishlatayotgan fikriga biz ham qo'shilamiz. Chunki inson haqiqatan ham Allohga ishonib, faqat undangina madad so'ray olsa, olamlarni yaratgan Zot o'zining nusratini yuboradi. Bunga hayotiy voqealar to'lib yotibdi.